Mahkum Rahimov Temur Olimovich 1995 yil Navoiy viloyatining Karman tumanida Yoshlik mahallasida tug'ilganman. Rahimov Temur Olimovich 1995 yil Navoiy viloyati Karman tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, ma'lumoti o'rta, uylanmagan. 2007 yilda jinoyat ishlari bo'yicha Navoiy shahar sudining hukmiga ko'ra O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-57, 164-chi moddalarining tegishli bandlari bilan ayblanib, 8 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. Ota-onamning e'tibori yaxshi bo'lgan. Ota-onam 4 o'g'illi uni o'stiraman deb harakat qilishgan. Yoshligimda dadam MSU-79'da ishlasdilar zavodda. Kombinatga qarashli MSU-79'da oddiy rabochi bo'lib. Keyin 2012 yil dadam ishdan chiqdi. Sog'ligi sababli sog'ligi ko'tarmay qoldi. Dadam yurak kasali yarim tana ishlamaydi. Bu oilada dadam ishdan chiqqandan keyin yetishmovchiliklar ko'p bo'ldi. Yoshligimda Busim 4ga borib yurardim. Sport markazi, o'rda boks, kurash, gimnastika o'tiladi. O'sha yerga boks to'garagiga avaz o'rtog'im bilan ham birga o'sha boks to'garagiga birga borib qatnab, deyarli faol har kun borardim, tashlamasdim. Qiziqishim bor edi. Karman tibbiyot kollejida birinchi kurs talabasi edim. O'qishga moddiy, ma'naviy yetishmovchiliklar sababli o'qishni tashlab ketdim. Ko'chalarda ishlab yurdim. Bozorda mardikorchilik qildim. Xem zavodga turda bersaga bordim, yo'llanma berdi. Bordim o'rga, ishchi soni bizga yetarli, hali ishga olmaymiz. 2 oydan keling, 2 oydan keyin keling dedi. 2 oydan keyin bordik. Bordim yana 2 oydan keyin, yana 2 oydan keyin keling. Ana shunaqa cho'zishdilar-da. Shu sababli ishga kira olmaganman. To'g'risi, dokumentim yo'q edi o'zimda, diplomim. O'qituvchilarim uyga keldi. Darsga borishim so'radi. Yetishmovchilik sababli darsga bora olmadim. Onamga aytishdilar, onam aytdilar, hozir sharoitimiz yo'qroq dedilar. Sharoit to'g'irlasa boradi, deb aytdilar. Jinoiy rejalar tuzmaganmizu biz ham qachon bir yaxshi ishga kirib ketib ishlash
Fayni bo'lish niyatda yuraylikda ikkalamiz. Keyin 2017-yil 14-aprel kuni o'rtoqlarim bilan ko'cha o'rtoqlarim bilan telefonda gaplashdim, uyda yotdim. Temur, qayerdasan? Uydaman. Kel uchrashaylik. Bordim, ish bor dedi. Bordim, gaplashdik. Keyin shu razbo'y qilishga tayyorgarlikni taklif qildim. Sayfullayev Avaz birga ishlab yurgan o'rtog'im. Ko'chadan birga sement tushirib, shunaqa ishlar qilib yuradik. Unga Ibragimov Artur taklif qilyapti. Uni jo'rasi, men уже ularni tanimayman, qolgan farzandliklarim. Men Sayfullayev tanimayman, keyin ular bilan tanishyapman, qolgan farzandliklarim bilan. O'sha 2017-yil 14-aprel kuni qolgan farzandliklarim bilan Sayfullayev Avaz Ibragimov Artur Ziyod yana bitta Avaz degani bilan Alanazar Bekmurod shular bilan keyinchalik tanishyapman. Mayli dedim, agar dedim nima bo'lsa bitta oiladan bitta jertva ishni nima qilmaydi, mayli boraman dedim, rozilik bildirdim. Ya'ni işte oilam uchun men bo'ldi, uyda bo'lib turgan dedi, telefon qilamiz dedi. 2017-aprel kuni soat 9:00 ertalabki 9:00 telefon qilyapti. Temur, qayerdasan? Ha, uydaman. Chiq, kelgin deyapti, bugun ana aytgan ishni qilamiz deyapti. Alimova Nilufar Dubayski bo'lgan, Dubayga borib kelib yurgan bo'lgan, shunaqa fermachi. O'shani uyiga razbo'yga kirishga tayyorgarlik qilib ketayotgan joyimizda tushgan. Bo'ldi deb chiqib bordim. Navoiy degan kafega o'tirgan ekan. Choyxonaga birga borib o'tirdik. Taklif qildi, o'sha faqat men safchi, boshqa hech narsani bilmayman, faqat siz o'sha yerda safda. Bizlar 5 kishi edik. Aramizdan Alanazar Bekmurod, Sobirjon o'g'li bizani mana qiladigan ishlarimizni hammasini o'sha xodimlarga yozib bergan ekan. Bizani bexabarimiz, kechki soat 10:00 atrofida ikkita sumka vijdog bilan o'sha choyxonada uchrashdik. Choyxonadan ishni qilishga chiqib ketayotgandik, razbo'y qilishga chiqib ketayotgan vaqtimiz qo'lga tushdik. Sumkada shu maska, pichoq, shunaqa narsalar. Shunaqa narsalarni yig'ib qo'yilgan ekan, shularni oldik. O'sha kuni men birinchi marta ko'rishim edi. Sayfullayev Avaz olib ikkita sumkani chiqib ketayotgan vaqti militsiya xodimlari ushladi. Orqasidan mana o'tirgan choyxonani pulini to'lab chiqayotgan vaqtimiz bizani ham ushlab olib kelishdi. Shunaqa qurol yarog'larni ko'rdi, pichoq, maska, forma, SMB forma, udastrina falshivi. Ibragimov Artur degan nomiga taxlangan bo'lgan falshivi forma, falshivi udastrina. Uni nomiga podzelnigim glavarimizni qo'lga tushdik. Tergovda 8 yil so'roq oldim. Chul bo'lyapti, o'tirman shu yerda. Boshida o'ylamay qildik.
qilgan ishimizda pushaymonmiz. Inson mehnat bilan hammasi yengib o'tiladi, qiyinchilik bilan. Bu jinoyat yo'liga, jinoyat ko'chasiga nima deydi? Kirmasligini aytardim. Onamga chiqib ketgandan keyin onajon xudo xohlasa ko'chalarga chiqib borsam xizmat izri qilish nasib qilsin deb aytgan bo'lardim onajon. Mani kechirishlarini prezidentimdan, elimdan, yurtimdan, hammasidan so'rayman kechirishlarini. O'zimni tengdoshlarimga jinoyat olamiga, jinoyat yo'liga kirib qolish kirishdan saqlansin.